mana uka sotiladigan moshina shu. A shu moshinami? Zo'r moshina ekan a. Ruchkalarini qarang buni. Va aynalarini qarang. Oho, lampochkalari ham zo'r ekan. Ha, 2018-yil chiqarilgan. Ha, yangi moshina ekan a. Ha, yangi. Ichiga o'tirib ko'rsam bo'ladimi aka? Ha, bemalol ko'raman aka. Oho, eshiklar. Va men BMW deb yozganlarni qarang, juda ham zo'r moshina ekan. Oho. To'rtta baloni yangi. Ha, rollarini qarang. Ha, avtomat korobka. Shu 15 ming dollar deyapti uka. Yomon ko'p gapirding-da uka. Mana 20 so'mda ol, bor, naraqa borgin uka, bor. Yo'q, tushunmadim. Tashay mashinadami? Ana bu mashinachi o'tirsam ichiga o'zini yo'qotib qo'ydim. Bu bo'lmaydi ekan bu mashinangga. Mana tikonni ham yuraveraman aka. Uzr, uzr. Shunday mashinani ya. Aka. Ana 20 so'mni qaytarib berib qo'ying. Yo'l keraman, uzr.